Sotuvlarni kamligi, savdolarni pastligi eng katta muammo nimaga bog'liq desa, o'sha sotuvni amalga oshirayotgan sotuvchilarga bog'liq, to'g'rimi? Sotuvni kim qiladi bizda? Sotuvchi qiladi. Sotuvchilarda yaxshi savdo qila olmaslik sabablari bor. Birinchisi, birorta institut, universitetda sotuvchi kasbi o'qitilmaydi, to'g'rimi? Qatta bor. Biznesi bugungi kunda hamma yo'nalishi bo'yicha mutaxassis tayyorlaydi. Buxgalter tayyorlaydigan joy bormi? Bor. Marketolog tayyorlaydigan joy bormi? Bor. Menejer tayyorlaydigan joy bormi? Bor. Universitetlar, institutlar o'qityapti, to'g'rimi? Hammasi finansist tayyorlaydigan joy bor, logistik tayyorlaydigan joy bor. Nerealniyda logistik bir-biriga zid narsa. O'shaning uchun bugungi kunda nima? İkinciden sotuvchilik kasbiga bo'lgan munosabat bizda katta minus. Sotuvchini nima biz eng past qanaqadir hurmat e'tiborga olmaydigan kasb deb bilamiz.